2010 yılı dostlar, Nexia 2, 2010 yılı. Bir oldu Dons motorda, Atlanta akkumulyator, hidravlika. Yoqilg'i qirg'anda. Biz konditsioner dostlar, konditsioner yo'q. 2010 yili. Mana motor qismlari. Orqadan ko'rinishlari. Orqadan ko'rinishi do'stlar. Metani bor. Zapasga buradan kirib kirishlar joyida. Mashina aniq ko'p zanglamagan ekan, hozir zanglagan joylar bor, lekin ko'p emas. Balonlar yaxshi turibdi hali. Holati yaxshi balonlar do'stlar. Jihol, folik, oyoqdagi rezillar bo'lgan. Spravegini so'raymiz. Salonda orqa tomonlari do'stlar. Kursi so'raya. Ikki yuz o'n besh ming sakkiz yuz probek bo'lgan ekan do'stlar. Kraska qanday edi? Ozgina? Qolgan joylari toza? Umuman xarajatsiz mashina. Olib tayyor bo'lishi kerak. Narxini qancha deyapsiz sizlarga? 58 kami bor. Ozgina, ko'p emas. Faqat naqd kam yo variant uylari ham bor. Faqat naqdga kelishtirib berasiz. Telefon nomeringiz 97lik 386 56 49. Do'stlar, bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. Kechqurun soat 8 gachada vaqt. Kechga 8 gacha O'zbekiston vaqti bilan do'stlar, 8 dan keyin bezovta qilmasligingizni so'rasapti. 2013 yil do'stlar, mana qora rangda Lacetti avtomobili 2013 yili. Ok. Mashinani aylantirib ko'rsataman, orqadan ko'rinishlari. Propan bor ekan, propan qo'yilgan. Zapaska joyida. Yoqilg'i propanda. Balonlar yaxshi holatda hali turibdi. Balonlar holati yaxshi. Audio sistema. Petkala assalomu alaykum, orqa tomonlari do'stlar. Barda chotlar. Probek qancha bo'ldi aka? 72500 bo'ldi. 72500. Motor qismi do'stlar. 1.8 motorda Atlanta akkumulyator, yoqilg'i propan degan, gidravlika, konditsioner, ABS hammasi joyida. Motor ideal holatda. Kraska qanday edi aka mashinada? Top toza, bir tomchi ham kraska yo'q. Narxini qancha deyapsiz? 87 man deyamiz aka. 87 kami bor. O'tib berasiz. Faqat naqdga chiqadimi yo variantga ham bormi? Faqat naqdga. Qayer mashinasidagi? Qarshiniki. Telefon nomeringiz 99 568 73. Do'stlar, bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. 2017 yil do'stlar, mana oq rangda Nexia 3 avtomobili 2017 yili. Ular bor, ular.
Так, dust accumulator, gidravlik, ekonomizer. Ular bor. 1.5 avionli motorda. Biz gaz qo'yilmagan. Do'stlar, motor qismlari. Orqadan ko'rinishlar bo'lsa. Zapas kelar joyida. Balonning holati yaxshi turibdi do'stlar, holati yaxshi. Davom, nima gap yo'q shuni? Yetib ketishdi. Hozir. Pravek o'lmay bo'lgan-a? Pravek o'lmay bo'lgan. Bor, bor, suvlar kelib, qoling, qolib qoling. 11900 ekan mana bu. Bor, bor, suvlar kelib, qoling, qolib qoling. Konditsioner, ovoz tizimi, tarpetkalar hammasi joyida. Kraska bom yo'qmi aka? Kraska bor. Qayerga bor? 10 kirilosiga bor. Qolgan joylar toza butun. Narxini qancha deyapsiz? 7.5. 7.5 kami bor. Kam bor. Faqat naqdga mi yo garantiyalar ham bormi? Naqdga. Faqat naqdga kelishtirib berasiz. Telefon nomeringiz? 2-chi pozitsiya bormi aka? 2-chi pozitsiya super salon. 2-chi pozitsiya super salon. Konditsioner bormi? Konditsionerli. Siz blokermi? Ha, aka, YouTube ga qo'yamiz. Asosan Rossiyadagilar ko'rishadi. Hech bilmayapsiz uni. 7.5. 7.5. Antenna yo'qmi deyman aka? Oz, nechiligini bilib olayin. Ani yili nechi? Ha? Yili nechi? 17. Ha, aka, oz nomerlarini aniqlayaptilar, oz antenna yo'qligiga ko'rsinyapti. Bironta tanishingizniki bo'lsa ham aytib qo'ysangiz bo'lardi aka. Hoz, 90lik 676 38 79. 90lik 676 38 75. Shunaqa? 38 79. 38 79 oxiri. Do'stlar, bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. 99-yildan qarasam, rangda Nexia 1 avtomobili 99 yili. Yilnichi 12. Так, Delcor аккумулятор, сонстрамблер моторда. Яқилғиси метанда, дўстлар, метан установка қилинган эди. Мотор қисми. Биз кондиционер, дўстлар, бўлди. Кондиционер йўқ. Балонлар янги экан ҳали. Янги балон, бўлди, янги балон қўйилган. Metan zapasiga dangiratchilik. Degan zanglagan joyi yo'q. Yilini ichini 89. Radno. Radno hozir turibdi. Yilidan. Sizlar yangi dedim. Probeklar ko'rsatadimi aka? Ha, 277000. 277000. Salon prostoy salon 277000 probek yurgan ekan do'stlar, 99-yildan beri. Ishqib avaylab naronda haydanga haydalgan ekan. Zanglagan joylari yo'q, boya orqa tomonni ko'rsatgan. Ko'rdinglar? Biz narxini ham so'raymiz, barda choklar bor. Kraska qanday edi aka? Kraska top-toza. Bir tomchi kraska bo'lmagan-a? Kraska yo'q, kraska. Nechinchi qo'l bu aka? Bu 2-chi qo'l. 2-chi qo'l 99-yildan. Do'stlar, aka suyanmay, aka, aka. Toza saqlangan. 99. Narxini 50 dedingizmi aka? 50 dedi, ha. 50 kami bor, ha? Ha, kelishtirib beraveramiz, yuringlar. Variantlari ham bormi yo faqat naqdgami? Naqdga. Faqat naqdga. Faqat naqdga do'stlar. Telefon nomeringiz? 97lik 636 99 95. 636 99 95. Do'stlar, bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. 50 kami bor, Nexia 1 da tozasi. 2011-yil do'stlar, ana Nexia 2 avtomobili 2011 yili. Yon boshidan ko'rinishlari.
son strambler motorda mekani bor. Gidravlika, kondisioner yo'q. Biz kondisioner 2011-yil do'stlar. Motor qismlari. Balonlar yaxshi turibdi. Haydarchaga bo'lam. Orqadan turmishi. Zapaska joyida, pasa shumarizatsiya bo'lgan ekan. Orqalarga tonirovka qilinmagan. Tak. Balonlar holati yaxshi turibdi mana. Holati yaxshi, ancha yaxshi to'xtalasa ya. Oyna ko'tarib turgichdanis teklov. Umid chexol bo'lgan. Probek qancha bo'ldi aka? 2 kurikdan o'tgan. 2 kurikdan o'tgan ekan probek yani. Tarfetkalar. Salonda orqa tomonlari do'stlar. Rol aka. Rol deyamiz aka, karol. Kraska qanday aka? Kraska oldi kapot krilolari bor. Oldi kapot krilosiga bor. Almashgan joylari yo'q-a? Yo'q, detallar radnoy. Radnoy bizning. Qayerda mashinasidagi? Shaxsab. Shaxsabizga. Qirolta deyapsiz. Kami bor? Kami bor. Faqat naqd kami yo variant ullari ham bormi? Yo'q, naqd kami. Faqat naqdga kelishtirib berasiz. Telefon nomeringiz 88-lik 655 27 27. Do'stlar, bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. 46 kami bor ekan. 2006-yil do'stlar, stalnoy rangda Matiz avtomobili 2006-yili. Tumankalar bor. Motor qismidan boshlaymiz do'stlar. Delkor akkumulyator 3 poshli motorda. Benzinda yuritdi aka? Benzin. Benzinda yuritdi mashina. Mashina benzinda yuritdi, konditsioner bor. Balonlar holati yaxshi turibdi, o'rtacha holatda. Orqadan ko'rinishlari do'stlar. Salom qilsin. Oyna ko'tarib tushirgichlar, stiklov alyumnik. Chexol, polik, oyoqdagi rezinchalar bor. 300 3000 probek bo'lgan ekan do'stlar. Mana tarpetga. Salonda orqa tomonlari do'stlar. Kraskalar qanday edi aka bunga? Qaylar edi? Yo, choyz bo'lgan. Kirlarga almashgan joylar yo'q-a? 303 ming probek o'zgarmaganmi? Yo'q, o'zgarmagan. Narxini qancha deyapsiz? Narxi 35 deyapmiz. 35 kami bor. Kami bor. Bozor savdo qildimi, qilmadimi? Yo'q, endi. Endi bo'ladi. Telefon nomeringiz 99 99 lik kod bilan 770 93 93 71 71. Faqat naqdga chiqadimi yo variant ham bormi? Faqat naqdga. Do'stlar, bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. 2003-yil do'stlar, ana oq rangda Matiz avtomobili 2003-yili. 2003-yil. Tak. 3 poshli motorda propan ustanovka qilingan Atlanta akkumulyator do'stlar. Motor qismi. Balonlar o'rtacha holatda do'stlar, holati o'rtacha. Ancha yurib beradi hali. Orqadan ko'rinishlari. Trassa salon, chexol, polik bo'lgan. 79 ming probek ko'rsatibdi, o'zgargan bo'lsa kerak. Mana tarpetga. Salonda orqa tomonlari do'stlar.
Probek o'zgarganmi aka? 79 ming ko'rsatdi o'zgargan. Propan tabletka propan qo'yilgan, zapaska normal joyida turibdi. Kraska necha foiz bo'lgan aka? Polni kraska. Polni bo'lgan, ha? Almashgan joylarchi? Detal almashgan yo'q. Detal almashmagan, radmi? Lekin polni kraska bo'lgan. Narxini qancha deyapsiz aka? 28 so'rayapmiz. 28 kami bor. Kam bor, bor, kelishamiz. Variantlar ham bormi, faqat naqd? Faqat naqd. Faqat naqd kerakli uchun. Nechinchi bozor chiqish aka bu? Birinchi hozir. Birinchi hozir chiqish. Sal savdo ham bo'lmadi. Yo'q, yo'q, endi nasibli xolis. 28 kami bor ekan do'stlar. Telefon nomeringiz 99 99lik 023 023 64 64 43 43. Do'stlar, bemalol telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin. Qayer mashinasidagi? Chiroqchiniki. Chiroqchiniki. Shu mashinasi bozordagi. Shu bozordagi. Qishloq.